Davlat bayrog'i 1991 18 noyabr 4-7-12 sonli O'zbekiston Respublikasi davlat to'g'risida qonun-qoida bilan tasdiqlangan. O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i suverenitetining ramzidir. Moviy, yashil, oq qo'limda bayroq, yuqoriman shod vatanda osod, shamolda g'ir-g'ir hilbiraydi g'ur, dilim shoshadi savkim toshadi. Bayrog'imiz to'rt rangli, qizil, yashil, moviy, oq. Oq rang insonga, oq rang menga yoqar, hammasidan ham ko'proq oq rang insonlarga xos. Odil soflik belgisi, yashil rangli vatanning qir adirlar ko'rgusi. Rangi hayot misoli, yulduz sari hilali, mustaqillik bayrog'i. Timsoli O'zbekiston bayrog'i, iftixor dilimizda, u yo'ldosh yo'limizda, yuksaklar qo'limizda, O'zbekiston bayrog'i. Sharaflar qirqiroq O'zbekistonim, mag'rurlik shangi tushirmaydoq. Axir u yashnatib turar bo'stonni, bu vatan g'ururi, bu bizning bayroq. Moviy oq yashil rang O'zbekiston bayrog'i, ko'zni olata qarang, qirq bilan turgan chirog'i. Vatanim shon-shuhrati, salohiyat qudrati, mustaqillik nusrati, aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda. Hilbirab bayrog'im, O'zbekiston vatanim, baxtim qurgan chamanim, bayrog'im qalb timsolim, mening nurli iqbolim. 12 yulduzing charaqlagan dil o'zing, osmondagi kulgan oy senga baxsh etgan chiroying.